Uch marta kelib ketdim bir yilning ichida. Ha. Keyin mana sizni topdik. Xudo xohlasa, bu yog'inglar zo'r bo'ldi. Inshaalloh, inshaalloh. Hali Sizga kattakon rahmat. Xudo xohlasa, hali u haqiqiy rahmatni jinsiy aloqadan keyin aytasiz. Jamoaga ham rahmat. Jamoa qalay, zo'rmi? Jamoa zo'r. Gap yo'q. Davolangansiz, to'g'rimi? Dorilar ichgansiz. Tabletkalarni ichdim, to'g'risi. Boshqa nima qilmadim, davolanish. Tabletkalar ham foyda bermay qo'yuvdi. Bermadi. Soqil nimasi. Erkakka kerakdan soqil bu. Конечно. Hamma ishni qilib kelasiz, uyda ozgina dam olish uchun narsa kerak narsada bu baribir. Topganingiz baribir bir tiyin. Shu narsa bo'lmasa. Baribir oilaviy ham vaqt beradi-yu. Ana xolos. Eng zo'r oilani ushlab turadigan narsa. O'shaning uchun meni o'ylashimcha, biz faqat operatsiya qilmayapmiz, aka, biz oilalarni qutqaryapmiz. Rahmat sizlarga.